Qoraqalpog'iston Respublikasi mamlakatimiz shimolida joylashgan. Yozda jazirama issiq, qishi o'ta sovuq, o'ziga xos iqlim sharoitiga ega hudud. Keyingi yillarda bu yerda iqtisodiyot tarmoqlari, sanoat, qurilish, axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan birga aholining og'irini yengil, uzog'ini yaqin, turli sansalorliklardan xol hududga aylantirish, fuqarolarga sifatli va tezkor davlat xizmatlarini taqdim etishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Buning zamirida bu diyorni yanada rivojlantirish, Qoraqalpoq xalqining hayotini farovon qilish bilan bog'liq ezgu maqsadlar yotadi. Ayni vaqtda ana shu ezgu maqsadlarni o'ziga shiorga aylantirgan davlat xizmatlari markazlari orqali ko'rsatilayotgan xizmatlar soni 170 dan ortiq. Qisqa davrlarda markazlar tomonidan 3 milliondan ziyod, joriy yilning 6 oy davomida esa 350 mingga yaqin davlat xizmatlari ko'rsatilgan. Markazlarda navbatni elektron boshqarish bo'yicha maxsus uskunalar o'rnatilgan. Uning yordamida navbat tartibga solinishi bilan barobarida markaz xodimlarining faoliyati ham baholanib boriladi. Ya'ni fuqaro qancha vaqt navbatda turganligi, xodimlar esa qancha vaqt ichida xizmat ko'rsatganligi, fuqarolar tomonidan markaz xodimlarining harakatlari baholanganligi ko'rinib turadi. O'tgan yillar davomida olis hududlarga chiqqan holda ham jami 206631 ta xizmat sayyor tarzda ko'rsatildi. Davlat xizmatlaridan onlayn foydalanuvchilar soni 2022 yarim yili davomida 34500 dan oshdi. Bugün kunda fuqarolarimiz mamlakatlik xizmatlardan foydalanishi, mamlakatlik xizmatlari o'raylari birdan-bir interaktiv mamlakatlik xizmatlar portali orqali bu imkoniyatdan foydalanish huquqiga ega. Keyingi vaqtlarda so mamlakatlik xizmatlar ko'rsatuv muddati 787 soatdan 471 soatga qisqartirildi. Ispermerlik subyektlarining, demak, 132 litsenziya ham ruxsat beruv tartib qoidalari bekor etildi. So'ng menen bir qatorda hozirgi sol mamlakatlik xizmatlar ko'rsatuv tarovondagi reformalar natijasida xizmatlarda eksterritorial prinsip карнда, яни Масира Нукс қаласында жасаушы Пухара қандайда бір сол Шымбайда барып та мемлекеттік қызметтерден пайдалану мүмкіндігі жаратылғандығын біз сол пухараларымызға жаратылған ең тикарғы абзалықтардың бірі сипатында бағалауымыз мүмкін. Яни сондай сол мемлекеттік қызметтер тарауындағы реформалар нәтижесінде мекемелерден пухаралар һәм спермерлік субъектлерден талап етілетін 73 түрдегі мәліметнамаларды алу бекар етілді. Сондай-ақ қазіргі күнде мемлекеттік қызметтер көрсету орайлары тарапынан 17 түрдегі мемлекеттік қызметлер, демек, композит формада әмелге асырылмақта. Қарақалпақстан Республикасы мысалында мемлекеттік қызметлер көрсету орайының іскерлігін не анализ бере тұғын болсақ, пұқараларымызда бұл жерде мемлекеттік қызметлер көрсету орайларында оларға көшпелі тәрізді қызмет көрсету жолға қойылған, яғни бұл мобиль көшпелі қызметлер көрсету жолға қойылған. Қағаз шартында сақталып келетін құжаттардың электрон базасын ФХДО-ның ягона электрон архиві тізімінде шәкілдендіріш бойынша көрсетті. Qoraqalpog'iston Respublikasida 3.7 milliondan ortiq hujjatni tashkil etadi. Qoraqalpog'iston Respublikasida aholiga sifatli va tezkor xizmatlar ko'rsatilishini ta'minlash borasidagi ishlar esa izchil davom etmoqda.